Mening ismim O'tkir. Yaqinda Toshkent kimyo texnologiyalari institutini bitirdim. Rus, ingliz, koreys, hatto yapon tillarini ham bilaman. Katta orzularim bor. Ularni birma-bir sanab berardim u ko'z tegib qoladimi deb qo'rqaman. Men gapirib beradigan voqea o'zim emas. Ko'proq do'stlarim haqida bo'ladi. Xullas, hammasi shunday boshlandi. To'g'riga qaydi. O'zi seni gapingga kirgan men ahmoq. Dovdiramagan. Adashdik-ku. O'tkir, qayoqqa ketyapmiz o'zi? To'g'riga. O'tkir? Ha. Kemer rulga o'tira qolay. Sen nima karomat ko'rsatarding? Men birinchidan tulporimni, ikkinchidan yaxshi ko'rgan qizimni hech kimga ishonmayman. Ko'nglim ko'chas. Yo'lga qara. Yo'l bo'lsa qarayman-da. Bu yerdan hali o'tmadik, to'g'rimi? Ha. O'tkir, bos. Shamol bos kelyapti. Bosinchi, gazni bos. Orqamizda bo'ron. Nima deding? Bo'ron deyapman. Bo'ron bostirib kelyapti, bo'la qol. Hay deb qolgan. Bo'la qol. Bo'ronimizni joyiga o'tir. Bos, o'tir. O'tkir, tezroq bos, bo'ron yaqinlashib qoldi. Yo'lni qara, tez yura olmayapman. Mashinani o'chirib yubora olmasin. Vahima qilma. Taqdirishi aniq, o'tkir. Ne qaralaring? O'zlaring bostaring, tushundilaringmi? Sen bo'lsa qayda, gazni bos. Bosyapman-ku. Qayda, qayda. Bo'la qol, o'tkir. Dadam aytuvdi, pishirib qo'yibdimi cho'ldadi. Endi nima qilamiz? Hammasi yaxshi bo'ladi, chim. Nima bo'ladi? O'tir, tez Hey, Shile, motor o't olmayapti. Hammamiz ahmoqmiz. Nega? Shu arzimagan o'quv amaliyotini deb Toshkentdagi joydan kelib mana bu cho'lda qiynalib sarson bo'lib yuribmiz. Ko'pchilik bilan kelsak bo'lardi. O'zing-ku, meni mashinamda boramiz, meni mashinamda boramiz degan. Bo'lar ish bo'ldi. Suvimiz ham qolmadi. Yechki ichdimi yo'q, o'tiraveramiz shunaqa. Nima qilish kerak? Mana shu tomonga yo'l bo'lish kerak. Ketdi o'sha yoqqa. Nodir, ketdi yurlaring. Qayoqqa ketyapti? Bo'ldi. To'xtab tur, balki kimdir kelar. Ha? Kelsa shu paytgacha kelardi. Hech kim kelmaydi. Bagajni ochib yubor. Bu ham ochligisi kelmayapti. Mashinachi, qop ketyapti-yu. Oy! Mashinamchi. Rahmat. Thank you.
tu bolani. Orol qayoda yo? Us qayoda? 800 kilometrga. A, cho'g'ilamiz maza qila. Uchib keldingmi? Bosencha, diganga sasun. Geografiyadan olgan ma'lumotlarim bo'yicha bu yerda Orol dengizi bo'lishi mumkin emas edi. Lekin bor-ku. Ana, ketdik. Dengiz emas. Bunda nima bu? Suyuq tuz. Tuz qoni bu. Bu yerni borsa kelmas deyishadi. Nima? Borsa kelmas? Men bu gaplarga ishonmagandim. Dadam aytgan deya borsa kelmas. Odamni tiriklayin yutib yuboradi deb. Ana endi aniq olamiz. Bu yana nimasi? La'nat sahro. Nega keldim o'zim? Nahotki shu yerda qumlar orasida qolib ketsak, mening yashagim kelyapti. Agar omon qolsam, yelkamni chuqur ko'rsin bu yerlarni. Ust yo'l deb nom qo'yilmagan. Haqiqatan ham yer usti. Boya bo'ron bo'lganda. Endi bo'lsa tuman bosib kelyapti. Bu bog'lanayotgan tuz. Ovoz. Ovoz kelyapti. Haqiqatan ham kimdir kelyapti. Oy do'st bobo. Rahmat yordamingiz uchun. Agar siz bo'lmaganingizda shu yerlarda qolib ketgan bo'larmidik? Bolam, men bo'lmaganimda boshqa birov ham sizlarga yordam berardi. Eng gullagan yoshlik chog'imiz. Mana shu qumlar orasiga ko'mib ketamizmi? Norboy, rosa yomg'iryapti-a. Birinchidan to'y qilamiz. Qara. Dunyoni aylanamiz. Ikkinchidan Toshkentda mazza qilib yashaymiz. Bu yerdagilar bilan gaplashib ketishga ruxsat olaman. Agar bu rejam o'xshamasa, dadamga bitta qo'ng'iroq qilib, hammasini hal qilaman. Xo'pmi, mo'x? Axir, Xudoyim ham mehribon. Qara, shunday xaloskorni bizga yubordi. Keyingi safar kim kafolat beradi uni yo'limizdan chiqishiga? O'lib ketardik mana shu yerlarda. Sayohatinglar qancha davom etadi? Yo'q, biz sayohatchi emasmiz. Agar eshitgan bo'lsangiz, hukumatimiz Oqchiroq yonida zavod qurmoqchi. Biz ana shu yerga kelyapmiz. Ha, issiqda yuraverib miyeng qaynab ketibdi bolam. Mana buni kiyib ol boshingga. Oqchaloqda doktor yo'qdir. Darrov qo'ng'iratga bor, davolan. Gapim rost, Oydos bobo. Amaliyotga kelyapmiz. Bu sahroda zavod qurib bo'lar ekanmi? Bo'ladi bobo, bo'ladi. Mana Oqchaloqda kompressor zavodi bor-ku. Ha. Bu yerda odam tugul uncha-muncha sahro hayvonlari ham yasholmaydi. 60 ta savdo karvonlari ham bu yerlarni chetlab o'tgan.
Senlar esa zavod quramiz deysanlar. Zavod, ha? Ha, zavod, zavod. Mana ko'rasiz, ozgina sabr qiling. Bu yerlar umuman o'zgarib ketadi. Ha, bo'ldi. Ha, to'g'ri, to'g'riladi. O'zgaradi. Katta yo'l tushadi. Kichkina shaharchalar paydo bo'ladi. Ha. Men bir kecha ertaklaridagiga o'xshab, ha? Suv desak, bo'ldi. Hammasi muhayyo bo'ladi, qoladi. Naqami? Bobo, balki siz ertaklarga ishonmaysiz. Lekin ba'zi bir ertaklar amalga ham oshadi. Ha. Cho. Sen bola borib, bir o'zingni domlaga o'qit, xo'pmi? Boraman, Oydos bobo. Albatta boraman. Lekin siz ham biz zavod qurganda kelaman deb va'da bering. Albatta. Faxrlanib o'tiraman, bolam. Bo'ldi, gap yo'q. Boraman. Yaxshi. Qani, chu. Chu. Xullas, boshqa mashina yuborishdi. Bakni to'ldirib benzin ham qo'yib berishdi. Tayyor turibdi. Yaxshi bo'pti. O'sha gapim gap. Bu cho'l sahroda yashab bo'lmaydi. Biz bu uchun uchta tilni o'rganmaganmiz-ku, to'g'rimi? Men hammasini gaplashib qo'ydim. Qolganiga dadam yordam beradilar. Osiyoga ham, Yevropaga ham borib biznes qilamiz. Keyin boyib, millioner bo'lib ketganimizdan so'ng, mana ularni oldiga ataylab salomlashish uchun o'zimizning shaxsiy vertolyot yoki samolyotimizda kelamiz. Raketada qulayroq emasmi? Men hazillashmayapman. Shu bolani hech ham tushunmadim-da. Uni ham to'g'ri tushunish kerak. Oilada yolg'iz farzand. Balki haqdirsan. O'z oyim bu yerga kelishimga tish tirnoqlari bilan qarshi bo'ldilar. To'g'ridir. Hali ko'rasan, uzoq bilan 10 kundan keyin o'zlari seni olib ketish uchun keladilar. Undan ko'ra o'zimiz borganimiz yaxshi. Surpriz bo'ladi. Agar men qaytsam, o'zimni o'zim hurmat qilmay qo'yaman. Demak qolasan. Ha, qolaman. Yaxshi qol. Odam cho'qqini ko'zlab yashash kerak. Faqat buning uchun istak va imkoniyat bo'lsa bas. Mening imkoniyatlarim yetarli, hatto keragidan ortiq. Do'stlarimni shu oddiy haqiqatni tushunmasliklariga hayronman. Men ularni oldiga hali kelaman. Bechoralar hali ham qum chaynab yurgan bo'lishadi. Ana o'shanda bilishadi meni nimaga qodir ekanligimni. Salom. Janob, kechagi bergan topshirig'ingiz bajarildi. Bo'limlarga tarqatsak bo'ladi. Juda yaxshi. Rahmat. Uxlayaptilar-ku. Norboy. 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 Kechirasiz. Ha? Uzr. Ha, biz ham uxlaganimiz yo'q. Bilaman. Ishni bitirishimiz kerak. Bo'la qoling. Xo'p bo'ladi. Ming bor uzr. Boshqa qaytarilmaydi. Mohidin. Labbay. Kecha sizga topshirgan hujjatlarim nima bo'ldi? Tayyorlayapman. Tezlashtiring. Xo'p bo'ladi. Mister Choi. Mister Choi, eshitaman. Mana bu hujjatni tekshirib bering. Ayniqsa 6-chi va 7-chi bandlarini. Chalba Chuseyo. Yaxshi. Endi 4-3 bandiga qarang. Bilasizmi? Bu yerda formulirovka juda ham murakkab. Nodirjon, bekorga xavotir olyapsiz.
Matn bino edi. Bu hujjatni qanchadan qancha manaman degan mutaxassislar ko'rib chiqishgan. Buni juda ham yaxshi bilaman. Lekin mana shu band keyinchalik har xil talqinlarga sabab bo'lishi mumkin. Bu esa albatta tomonlar o'rtasida tushunmovchilik keltirib chiqarishi tabiiy. Iltimos, 10 daqiqa ichida bandga o'zgartirish kiritib bersangiz. Juda qaysarsiz-da, juda qaysarsiz. Sizdagisini ko'rmaganman. Narimon Ozodovich. Meni to'g'ri tushuning. Ulgurmaymiz, 15 daqiqa. Yaxshi, kechiktirmang. Xo'p bo'ladi. Bunaqa da ulgurib bo'lmaydi. Hurmatli hamkasblar, 4-3 bandiga o'zgartirish kiritamiz. Agar bandga o'zgartirishlar kiritsak, sarf xarajatlar qiymati oshadi. Buni bilaman. Bizga 15 daqiqa berildi. Shu vaqt ichida ulgurishimiz kerak. Muslim, birinchi navbatda elektr energiya tizimini mustahkamlashimiz darkor. Buning uchun esa bizga qo'shimcha ravishda yangi bir liniya kerak bo'ladi. Hurmatli hamkorlar, ishchi konferensiyamiz ishtirokchilari. Bugun oldindan sizlarga ma'lum bo'lgan yosh olim, seximiz boshlig'i Nodir Rizayevning taklifi yuzasidan yig'ilganmiz va men dastlabki so'zni g'oya muallifiga bersam. Marhamat. Assalomu alaykum, xonimlar va janoblar. Muhtaram investorlar. Ma'lumki, bizning Ustyurt gaz kimyo majmuasi ehtiyoji uchun loyiha bo'yicha 35 ming metr kub suv Taxiyotosh Qo'ng'irot UGMK quvuri orqali keltiriladi va hududimizdagi 75 ming metr kub hajmga ega hovuzga quyiladi. Mutaxassislarimiz Ustyurt sharoitida mazkur hajmdagi suvni to'liq tozalash va majmua iste'molchilari talablarini qondirish maqsadida suvni hamda kam ifloslangan oqava suvlarni qayta tozalash inshootlarini qurish maqsadga muvofiq degan taklifni ilgari surishmoqda. Umuman, bu texnologik jarayonda ishlatilgan suv 88%gacha qayta tozalanadi. Yuqoridagi qurilmadan tashqari, suvni sotish tizimi, oqava suvlardan qayta foydalanish jihozlari ham ishga tushadi. Umuman olganda, loyihaga tegishli o'zgartirishlar kiritish orqali, xususan teskari olmos filtrli suvni tozalash texnologiyasidan foydalanish uchun oqova suvlardan qayta foydalanish quvvati 88%ga oshiriladi. Buning natijasida majmuaning yillik sarf xarajatlaridan 1 million 800 ming dollar tejab qolinadi. Sizlarga kerak bo'lgan hisob-kitoblar oldindan taqdim etilgan. E'tiboringiz uchun rahmat. Tabriklayman. Yasha. Rahmat. Olimjon aka, eshitaman. Sizga bir gap aytsam, xafa bo'lmaysizmi? Yana bir narsani boshladingmi deyman? Bir men emas. Biz bolalar bilan bir masalada anchadan beri bosh qotirib kelayotgandik. Shuni siz bilan maslahatlashmoqchi edim. Maqsadga o't. Kompleksdagi gazdan elektr energiyasi olyapmiz, shundaymi? Ha, shunday. Ana shu jarayonda qurilmada bekorga sarf bo'layotgan bug'dan samarali foydalanish mumkin ekan. Bu esa foydali ish koeffitsentini 82%ga ko'tarish imkonini beradi. Adashmayapsanmi? Yo'q, adashmadim. Aniq 82%ga. Bu ko'rsatkich Koreyaning o'zida 50dan oshmaydi shekilli. Ha, 50dan oshmaydi. Lekin biz 82%ga chiqamiz. 82%ga? Menga qara. Sen bola bekorga gapirmaysan. Qani, hisob-kitoblaringni bir ko'raylik-chi. Bo'ldi. Olim aka, qudratchilarimiz dunyoga tanilgan kompaniyalar. Mutaxassislar ham o'ziga yarasha. Bizni taklifimiz ularga aql o'rgatishdek tuyulmasmikan? Shularni o'ylab biroz siqilyapman. Buni o'ylaydigan joyi yo'q. G'oyib pishiq. Texnik iqtisodiy asos mustahkam. Buni ustiga bizni sohada katta yangilik. Shunday ekan boshingni baland ko'tar. Bugun osh qilamiz. Ey, biz hech kimdan kam emasmiz.
Kim bu mimzam? Çündü mü? Çündüm. İyi. O'tkir? O'tkir? Ha? O'tkir. O'zingmisan? Notirmisan? Qalaysan? Ahvoli yaxshimi? Yaxshimisan? Aylanib chiqa qol. Ketib qolma, men hozir. Kim? Tasodif qaray. Kim u? Do'stim. O'rta yaxshimisan? Bormisan? Xudoga shukr. Nima qilib yuribsan bu yerda? Ish bilan keluvding. Assalomu alaykum. Bular Olimjon aka. Aha. Bu O'tkir, meni do'stim. Tanishganimdan xursandman. Yetigazda birga o'qiganmiz. Ha. Uchrashgan joyimizni qara. Ikkita o'rtoqni gapinglar ko'payib ketibdi. Mayli. Men boraveraman. Ofisga o'tarsan. Siz ham boring. Xo'p, osh xarajatini qildik. Maza qilib oshingiz. Xo'p, albatta. Sog' bo'ling. Xo'p. Nodir o'rta. Seni qarayu. Shunaqa degin. Yaxshi. Uni buni qo'y. O'zingdan gapir. O'zingda nima gaplar? O'zimda hammasi zo'r. Yaxshi. Xursandman. Menga qara. Hali ham o'sha cho'lda yuribsanmi? Qorayib. Qayinda ishimiz shu-da. Gapni poskallasa. Aqlli bo'lasan. Til bilasan. Hisob-kitobga ustasan. A, o'dizo, o'dani qo'y. Qayerda yuribsan? Go'shagini ko'tara qol. Qol shu yerda. Ikkimiz birgalikda biznes qilamiz. Millioner bo'lamiz. Mazza qilib yashaymiz. Xo'sh, nima deysan? Menimcha bunaqa ish qo'limdan kelmasa u. Keladi qo'lingda. Boshda o'zim o'rgatib turaman. Aytganimni qilsang bo'ldi. Muhimi, til bilasan. Vizam bilan muammo bor desang, xotiroma. Bu yerni politsiyachilari juda ham sodda. Ishonuvchi, aldasang bo'laveradi. Mana qara. Shanba yakshanba kunlari biror chol yoki kampirgami qarashib turaman. Qiyin ish emas. 2 kunda $400. Taxminan 2 oyda $2000 ishlayman. Asosiy ish joyimdan $1000 olsam, yeb ichimga $1000 ketsin. $2000 naqd qolyapti. Yomonmi? Yomonmas, lekin hozir men o'zimizda tsex boshlig'i sifatida ishlab $2000 olaman. Turar joy tekin, yeb ichsam. Qayg'urda yuribsan. Tez kel. Bo'lmasa sochingni bitta-bittalab yuraman. Bo'la qol. 2 soat bo'ldi ketganingga. $2000 degin. Chaqirishyapti yana seni. Ha. Kampirsho. Haligi Mohidil yaxshimi? Yaxshi. Aytgancha hozir o'sha yerda. Seuldami? Ha. Men bora qolay. Kampir shob bezota bo'lyapti. Xafa bo'lmagina o'rta. Mayli, seni ham ishdan qoldirmay. Mana bu meni tashrifnomam. Ha, yaxshi. Prezident oteldamiz. Aytgancha, Olimjon akanikida bugun osh. Albattaki. Xo'p, qo'ng'iroq qilarsan. Bo'pti. Bo'pti o'rta. Xo'p, ko'rishamiz. Ubun ittay qalqiyo. Hozir 5 daqiqa ichida uyda bo'laman. Bo'ldi, tinchlan. Chimal cho'mkiman xassi yo. Jinursan. Kago issu. Aytayapman, 5 daqiqada yoningizda bo'laman. Oxi, Nodir senga bir gapni aytmadimi? Nimani? U O'tkirni ko'ribdi. O'tkirni? Ha. Qayerda ko'ribdi? Supermarketda turganmish. Olim aka ikkisi ko'rib qolishibdi. Ketdikmi? Ketdik.
Yur. Ya, sajin chan nawanne, palli umyoyagetta. O'shanda baribir ketib qoldingiz. Mohidil. Xudo bizni bejiz bu yerda uchrashtirmadi. Taqdirdan qochib qutulib bo'lmaydi. Rostana? Rost. Aniq. Endi ochira olmaymiz. Hammasini o'zim to'g'rilayman. Rejalashtirgan ishlarim bor. Yonimda bo'lsang bo'ldi. Menga qara. 1-2 yil shu yerda ishlaymiz. Keyin Yevropaga ketamiz. Undan keyin Amerikaga. Ozodlik haykali, Gollivud, Miami. Kimni ko'zi uchib turibdi bizga u yerda? Bizga emas. Cho'ntagimizdagi millionlarga, dollarlarga. Biroz chirasang bo'ldi. Hammasini hisoblab qo'yganman. Dahshat rejalarim bor. O'sha dahshat rejalaringizni o'zimizni yurtda qilsangiz bo'lmaydimi? Kulgimni keltirma. Imkoniyat berishmaydi. Bir marta urinib ham ko'rganingiz yo'q-ku. Hozir aqlingni ishlatmasang, keyin bir umr afsuslanib yurasan. Shunday millionerni qo'ldan chiqarib yubordim debmi? Men albatta millioner bo'laman. Sen esa hali bitish bitmasligi, ishlash ishlamasligi aniqmas bir allaqanday zavodni deb yoshligingni cho'lda o'tkazyapsan. Haddingdan oshma o'tkir. Xo'p. O'sha cho'l seni yurtingni bir bo'lagi. Qo'y sen-chi bunaqa gaplarni. Menga qara. Seni yaxshi ko'raman. Kel, oila quraylik. Seni baxtli qilaman. Yuring uyiga ketamiz. Yo'q. Uyga ketarmishman. Oson deb o'ylayapti. Bu yerlarda shuncha azobni bekorga chekyapmanmi? To'g'ri, ishlarim silliq ketmayapti. Lekin tanlagan yo'limdan baribir qaytmayman. Oyimga qanaqa sovg'a olsam ekan deb rosa o'ylab qoldim. Hamma yo'q sovg'aku. Shu ham bormi? Qayerlarda yuribsan? Nega buncha imillaysan? Vachchani yo'q. Shu yerda man ham. Tag'im bilmadim. Yana nimadir olishim kerak bu. Ishlasang, ishla. Yuringlar, yo'llar betiga uchimiz kerak. Shuncha pulni senga nega beryapman? Na ishingni tayini bormi, ishyoqmas. Eshityapsanmi? Nega yo'llar betiga o'tamaysan? Telefonimni quvvat tugab qoldi. Aldama. Qachon tugaydi o'zi sen bolani yolg'onlaring. Oldimga tush, yolg'onchi. Qani bo'l. Qani ket. Senga aytayapman. Bo'ldi, bo'ldi, urmang. So'ng xonimni xizmatkori aytganlarini vaqtida qiladi. Sen bo'lsang doim muammo chiqaradi. Xonim gapimni eshiting. Bu ham yetmaganda yolg'on gapirgan bo'lsan. Yolg'on gapirganim yo'q, shu yerda edim. Qani oldimga tush. Nega urasiz? Agar yana bir marta shunaqa qiladigan bo'lsang, o'rningda boshqasi ishlaydi. Yur, kechirasiz xonim, boshqa qaytarilmaydi. Olimjon aka. Nima bo'ldi?
kechikibmiz. Bilasizlarmi, yuklarni ertangi reys bilan jo'natishar ekan. Yuklarni bugun jo'natmasak bo'lmaydi, bilasiz-ku. Bilaman. Yuringlarchi. Jo'natmasak bo'lmaydi. Bu juda ham zarur. Xo'p. Iltimos. Qo'ldan kelgani uchun. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Aka yordamingiz kerak. Vaqtimiz juda ham zarur. Toshkentga yukimizni tez jo'natmasak bo'lmaydi. Yaxshi. Yukingiz qani? Ana u yoqda. Oho. Qiynalmang. Iltimos. Og'irligi qancha? 600 kilo. Hammasi qog'ozda. Ha, hammasi qog'ozda. Harakat qilib ko'ram. Yaxshi bo'lar. Shu yerda kutib turinglar. Hozir kelaman. Xo'p. Xo'p bo'ladi. Toshkent bilan gaplashdik. Vaziyatni tushuntirdik. Muammo hal bo'ldi. Xavotir olmaydi. Endi yukingiz bemalol ketadi. Rahmat. Rahmat. Lekin aytib qo'yay. Sizlarga joy yo'q. Mayli, asosiysi yuklar ketsa bo'lgani, to'g'rimi? O'zimiz kengirisi ketaveramiz. Ha, albatta. Sizga kattakon rahmat. O'zbekistonimiz uchun shuncha ish qilayotgan ekansizlar. Biz yordam bermasak, kim yordam beradi? Rahmat. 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 Shoshilding bo'lmasa. Ha. Mana yuring. Qani ketdik. Mana ikki narsalaringizni olib chiqdim. Qani? Bo'ldimi? Shuning qani? Voy. Bo'l, bo'l tezroq, bo'l kech qolyapman. Boshlang. Tarix sifatida men shuni bilamanki, onasin. Bundan 21 ming yil ilgari birinchi bo'lib mana shu Kaspiy va Orol o'rtasidagi tekisliklarni 922 yili arab olimi Ibn Fadlan kitobida qayd etgan. Undan keyin 4 asrdan keyin ham arab olimi Ibn Battuta ham aytgan. Undan keyin 250 yildan keyin ingliz savdogari Jenkinson haligi usti yurtni qaqroq dash deb xaritaga kiritgan. Voy, u yerda tuz jarliklari bor. Odam bolasini yutib yuborishi mumkin. Oshirib yubordingiz dadasi? Yo'q. Ha, borsa kelmasga borib, bironta odam qaytib kelgani yo'q. Nafasingizni siqiling. Oy. Dadam aytayotgan gaplar allaqachon bo'lib o'tgan. Hozir texnika bor, telefon bor. O'g'lim, aldagani ota-ona yaxshi, ha? Borsa kelmasa telefon ishlaydimi? Mana, Koreyaga ham borib kelding. Shaharda o'sgan bo'lasan. Ustyurt senga to'g'ri kelmaydi. Dada, zavodda karis qizlar ham bor ekan. Ey, sendan hech kim so'ragani yo'q. Borishingni qil. Voy, o'lmasa. Sevmay turding o'zi. Voy, menga qara bolam. Yana karis qizlar bilan gaplashib yurmagin. Hey, men shu tarix sifatida bir narsani bilaman, onasi. Karis xalqi o'zbeklarga yaqin. Dadasi, hozir tarix to'g'risida emas. O'g'limiz Nodirjonni taqdiri to'g'risida gaplashaylik. Iya, albatta. Lekin karis qizlar chiroyli bo'ladi. O'zing tangib olti marta ko'rding-ku. Shunaqa bir chiroyli tabib karis kelinlik bo'lsa yomon. Yomon. Dada, oyi, to'g'risi juda ham kech qolyapman. Samolyot kutib turmaydi. Menga ruxsat beringlar. Dadasi, bormay qo'ya qolsin. Yurtga kerak ekan onasi. Boradi. O'g'lim, oy borib, oboq qayt. Tani joning sog' bo'lsin. Allohu akbar. Men o'zim boshida borib qo'yaman. Xo'p, onasi. Qani o'lib bo'laqa. Thank you.
Ya. Va. Jinja manne. Annyeonghaseyo. Salom. Annyeonghaseyo. Salom. Uchinil. Nima gap endi? Shuncha yil yashab yulduzlarni bu qadar yaqindan ko'rmaganman. Ko'nglingizga siqqancha tomosha qiling. Faqat shamollab qolmang. Go'zallik odamni xastalantirmaydi. Aksincha, davolaydi hamkasb. Mana siz anchadan beri shu yerdasiz, to'g'rimi? Ha. O'zbeklar, qoraqalpoqlar, koreyslar o'rtasida qanday farq bor? O'xshash tomonlarimiz ko'p. Farqimizga kelsak, men bir narsani payqagandek bo'ldim. Biz koreyslar ixtisoslashganmiz. Ya'ni faqat o'z sohamizni, zimmamizdagi vazifamizni chuqur bilamiz. Biz mana shu vazifani bajarsak bas. Qolganini boshqalar qiladi deb hisoblaymiz. Lekin o'zbeklar, qoraqalpoqlar ko'lamni keng olishar ekan. Ular har bir ishni miridan sirgacha bilib olishga, boshqa ishlarni ham qilib ketaverishga intilishar ekan. Bir kuni inglizcha biladigan oddiy bir haydovchi menga majmua haqida ma'ruza o'qib ketdi. Bunga hayron qolmay bo'ladimi axir? Bizni juda maqtab yubordingiz. Lekin nima bo'lganda ham sizga rahmat. Xursandman. Men ham. Endi yulduzlarni bemalol tomosha qilavering. Tomosha qilish ham gapmi? Ularni sanab chiqaman. Mayli, yaxshi dam oling. Xayr, ertagacha. Xayr. Do'stlarim ishlardan xabardor bo'lib turibman. Katta zavod qurishyapti. To'g'ri. Ishlab chiqaradigan mahsulotlarning bozori chaqqon. Axir, unaqangi granullardan qanchadan-qancha plastmassa quvurlar, mashinalarning ehtiyot qismlari, xullas, juda ham ko'p narsa. Hatto gilamlar tayyorlasa bo'ladi. Chet elliklar halitdan navbatda turishibdi. Mayli, men ular uchun xursandman. Nodir ishdan boshqasini bilmaydi. Yetakchi Norboy, o'lguday mehnatkash. Jahongir, ixtirochi. U har doim antiqa g'oyalarni o'ylab topadi. Mohidil. Mohidil. Biz birinchi navbatda xavfsizlik tomonlarini inobatga olishimiz kerak. Ya'ni yer ostidan va yer ustidan o'tadigan elektr kabellar bor. Shuning uchun ham sinchkovlik bilan sxemada ko'rsatilgandek joylashtiryapmiz. Bu yerda to'liq emas u. Ushlab turing. Mana qarang. Ko'ryapsizmi? Mana bu yerdan. Iltimos, yordamlashib yuboringlar. Yuringlar, borib qarashib yuboringlar. Juda ham qiynalib ketdi. Osa paldi paldi. Ya tamkan kayo. Cham shiman yo. Qani. Toy toy. Sigir. Qo'ngloqqa. Qo'ngloqqa, ha? Joshi men. Sekin ehtiyot bo'ling. Bo'ldi. Joshi, Joshi. Kamsahamnida. Rahmat. Ushlab turing. Xo'sh, nima qiladigan bo'ldik? Qo'lingiz tirnalibdimi deyman? Ha, ozgina. Hech qisi. Bu bilan hazillashmang. Siz hoziroq borib, qo'lingizni doktorga ko'rsating. U tomonda. Bu yerdagi ishlar nima bo'ladi? Xavotir olmang, o'zim qarab turaman. Bo'lmasa menga loyihaning umumiy rejasini bering. Borib qaytgunimcha kamchiliklarni ko'rib to'g'irlab qo'yaman. Mana oling. Siz shu yerda bo'lasiz. Sumkam qolaversin, hozir qaytaman. Tushunarli. Vaqtida ichasiz, xo'p. Gulnur, xo'p. Men keldim. Bu yerga qanday qilib kirdingiz? Shu kirdim-da. Ko'rmayapsizmi ular bandlar? Bu sizga. Ey, ukam, ishga kechib qolyapman. Hozir, shoshmay turing. Nima munosabat bilan? Ko'rishganimiz o'zi bir bayram emasmi? Mana bularni albatta iching. Uzr, bemorlarim bor. Men ham bemorizman-ku. Qanaqa gapga tushmaydigan odamsiz? Hozir, shoshmay turing, gaplashyapman-ku. Agar
Bo'sh vaqtingiz bo'lsa, bir shahar aylansak. Yo'q, yo'q, vaqtim yo'q, ishim ko'p. Dorilarni albatta iching, xo'pmi? Bo'pti, sog'ing. Turaman, rahmat. Assalomu alaykum. Gulnur, men kiring. Uzr, menga xalaqit beryapsiz. Bo'pti unda. Men boshqa kuni kelaman. Lekin men uydagilarni baribir yuboraman. Uchinchi blok. Iye, temir kesib ketganga o'xshaydi-ku. Ha, hech qisi yo'q, arzimagan narsa. Arzimaganmish. Kamida 1 sm o'yib ketibdi-ku. Singlim, juda ham shoshib turma. Ishlarim ko'p. Shunda bog'lab qo'ysangiz bo'ldi, ketaman. Bo'lmaydi. Bo'ladi, bo'ladi. Temir zanglagan bo'lsa, qoningizni zaharlashi mumkin. Keyinchi? Keyin gangrena bo'ladi. Bu nima qilganingiz? Nega kulasiz? Yo'q, o'zim. Uzr. Keyin qo'lingizni shartta kesib tashlashga to'g'ri keladi. Shuning uchun tanlang. 10 daqiqangizdan voz kechasizmi yo bir umr nogiron bo'lib o'tasizmi? Mayli, sizga 5 daqiqa beraman. Bu aqlli tanlov. Yuring. Hey, nima qilyapsiz? Kuydirib yubordi-ku. Spirt bo'lgandan keyin kuydiradi-da. Ha, ogohlantirib qo'ymaysizmi? Ogohlantirganim bilan nimadir o'zgarib qoladimi? O'zi teriz nozik odam ekansiz-da. A? Hozir nima kuldingiz? O'zim shundoq. Yo, boydan beri ustimdan kulyapsiz. Qiziq ekansiz-ku. Ey, yo, beyo haqorat qilasiz. Kim? Siz? Qachon? Mana hozir. Ya nega kulasiz? Yana o'zingizdan o'zingiz. Oynaga qarang. Yuzingiz naq lavlagi. Bo'ldimi? Ertaga perevyaskaga kelishingiz kerak, xo'pmi? Esizdan chiqmasin. Assalomu alaykum Oydos bobo. Va alaykum assalom bolam. Mana bu odamlaring adashib qolishibdi. Kelinglar, kelinglar. Kelinglar. Bolam, ana hozir. Salom, salom. Bular bir narsalar deb boshimni og'ritishdi. Ularni tilini tushunmasam nima qilay, bolam? Shuning uchun shu tomonga boshlab kelaverdim. Zavodda ishlasa kerak edim. Bilmagan yerda adashishning oqibati yomon bo'ladi. Tanchin, nima bo'ldi? Adashib qoldinglarmi? Shunaqa. Keyin yo'lda otaxona ko'rib qoldik. Keyin ular bizga yo'l ko'rsatib, bu yerga boshlab keldi. Rahmat sizga. Boraveringlar. Bular biz bilan ishlashadi, Oydos bobo. Aylangani chiqib, adashib qolishibdi. Sizga rahmat aytishyapti. Xayriya topildinglar. Qo'rqmadinglarmi? Yo'q, qo'rqmadik. Aytgancha, sizni bir omonat izob qo'ygandim. Bundan keyin odamlarni adashib qolishini poylab o'tirmasdan to'g'ri qonoqqa kelavering. Qalpa, mana o'sha omonatingiz. Anchas qotdi. Rahmat sizga. Ehtiyot bo'l bolam. Bu yerlarda bo'rilar ko'p. Bo'rilardan o'zingiz qo'rqmaysizmi? Yo'q, qo'rqmayman. Undan keyin bo'ri har qancha och bo'lsa ham karvonga hujum qilmaydi. Mendan qo'rqmasa ham tuyaning tepkisidan qo'rqadi. Endi bu yoqqa ehtiyot bo'lamiz. Aytgancha mana qurilish davom etyapti. Hammasini o'z ko'rib turgandirsiz. Yoqyaptimi? Ha, yoqyapti bolam. Ajoyib. Hukumat bir jahd qilsa, sahroning qoq o'rtasida zavod qurib tashlar ekan, ha? Albatta. Albatta. Men sizga aytsam, bu hali hammasi emas. Ko'rib turgan ana yo'limiz bor-ku. Ana shu yo'lning etagiga daraxtzor tushadi. U pastroqda esa bog' bo'ladi. Mana bu senga bolam. Bu shubat. Buni sizlarda qimron deydi. Shubat ichgan yigit juda baquvvat bo'ladi. Undan keyin buni betingga surtsang, quyosh kuydirmaydi. Bunday qip-qizarib yurmaysan. Yuzimi qizargani bilinyaptimi? Albatta bilinadi. Qalampirdek qizarib ketibdi-ku. Yo'q-e. Oo! Mayli bolam. Mayli do'st bobo. Rahmat sizga. Sog' bo'ling. Omon bo'l.
Hozir men sizga she'r aytib beraman. She'r? Ha. Eshting, Limi xonim. Kenchenayo nugu mayme diddin andiddin. Urinin muki dilgua gachi ulkaya. Xannamin uandamyon uri xengbuk halkaya. Xannamin uanamyon animyon uri anmana silkoya. Rayxan xangiril nekiri puryo. Amada. Xotin bas. Iye. Horma. Qalaysan? Ani yashminika. Xayrli kech. Yarim kechasi nima qilyapsan? Yana bitta o'zing. Hey. Hey. Sal narroqqa borsang. Shu zahoti bir gala och bo'rlar seni g'alchiga tayyor turgani aytgani keldim. E'tiboring uchun men Muhammad Yusufning she'rini Limiya xonimga o'qib beryapman. O'z tarjimamda. Yo'q, ey. Bu Muhammad Yusuf qofiyasiz yozmasdi shekilli. Nima qildi? Men uchun yozgan. Iye, yuzingi nima qildi? Kech narsa. Bilasizmi, xonim? Bu yerda och va vahshiy sherlar uchraydi. O'xshi yegani kutegan ekan. Bular bo'lsa kerak. O'zbek malhasi. O'zbekchani tushunasizmi? Ha, ozmoz. Kirim chaltinmi yo? Yuring bo'lsa. Men sizga shu sherni o'zbek tilida o'qib beraman. Jo'lka yo. Yaxshi. Maylida kimgadir yoqsa, yoqmasa, ularga qo'shilib yig'lasharmidik. Biz baxtli bo'lamiz. Xudo xohlasa. Xudo xohlamasa, uchrasharmidik. Rayxon hidlaringni yo'llarimga ser. Kut meni har oqshom ko'kka oy chiqqach. Nima deyotganingizni to'liq tushunmayapman, lekin chiroyli aytyapsiz. Ancha bitib qopti. Ertaga kelsangiz bo'ldi. Xo'p. Yuzingizga nimadir surtdingizmi? Ha? Shubat surtdim. Shubat? Ha? Shayton qiz, yana nima bo'ldi? O'zingizni topolmay qoldingizmi? Voy. Nimaga? Bizda shubatni ichishadi. U yuzga surtilmaydi. Mana bu esa haqiqatdan quyosh nuriga qarshi. Ertalab surtasiz. Oling. Oy do'st bobo. Boblabsiz. Tushunmadim. Yuzimdan boshqa muammoingiz yo'qmi deyman? Kelishilgan bitimga asosan, bu yerda ishlab chiqarilayotgan elektr energiyasining asosiy qismi zavodga yetkazib beriladi. Undan keyin esa yaxshimisiz? Undan keyin esa Oqchaloqdagi jamiki xonadonlarga, kottejlarga yetkazib beriladi. Hozircha shu. Qoy. Juda yaxshi. Nodirjon. Labbay. Ertaga ikkovimiz Surgilga borib kelamiz. Kechqurun eslatib qo'y. Yodimdan ko'tarmasin. Bo'ldi. Ketaman dedimmi, ketaman. Ishga ketsangiz, bir haftalab yo'q bo'lib ketasiz. Bir o'zim tor joyda siqilib ketdim. Siqilmagin, senga siqilish mumkin emas. Menga ber, men o'zim olib qo'yaman. Shuning uchun senga usti yurtga yur deyapman-da, Roziya. Nima? O'sha cho'lga-ya? Yo'q, bormayman u yerga. Bizga yangi qurilgan uylardan birini ajratishibdi. Yosh mutaxassis bo'lganim uchun. Hech bo'lmasa borib bir ko'rib kel. Bir omonat chayli bo'lsa kerakdi. Ha, aytganday, men telefonimda suratga olganman. Mana xohlasang ko'r. Bormayman ham, ko'rmayman ham. O'sha cho'lga borgandan ko'ra, tor bo'lsa ham shu uyda o'tirganim yaxshi. Aslo bormayman. Usmon Rahmonovich. O'sha loyihadagi rejaga asosan 35 ta quvur qazilish kerak edi. Shundan 27 tasi qazib bitkazildi. Hozirda 8 tasi doimiy ravishda ishlab turibdi. Juda yaxshi. Sizda-chi? Mana bu 76-chi qudug'imiz. Loyihaga ko'ra 2959 metr chuqurlikkacha qazdik. Yaqin kunlarda ekspluatatsion kolonnani tushirib, gazni olamiz. Yaxshi bo'ladi. Yiri chaldi ekan. Janobjon, ishlaringiz qanday? Biz qo'shimcha ravishda yana 3 ta quvurni qazish uchun shay qilib qo'ydik. Salom, yaxshimisizlar? Rejaga asosan ishga tushiramiz. Bu ham tayyormi? Ha, albatta, tayyor.
Hurmatli talabalar, o'z juda yaxshi bilasiz. Prezidentimiz tashabbusi bilan O'zbekiston hamda Janubiy Koreya hamkorligida qurib bitkazilayotgan bu Ustyurt gaz kimyo majmuasi 21. asrning eng yirik ko'zga ko'ringan qurilishlaridan biri deb tan olindi. Dunyo bo'yicha. Hozirgi kunda kompleksimizda ish sur'ati juda yuqori tempda jadal davom etyapti. Buni o'z ko'zingiz bilan ko'rib turibsiz. Endi umuman olganda loyihaning umumiy qiymati 4 milliard AQSh dollariga teng. Bu yerda bir yilda 4,5 milliard kub metr tabiiy gaz olinib, qayta ishlanadi. Yiliga esa 387 ming tonna polietilen, 83 ming tonna polipropilen ishlab chiqariladi. Salom Jahongir, yaxshimisiz? Hurmatli talabalar, tanishinglar, bular bizning koreyalik mutaxassisimiz, janob Yung Won bo'ladilar. Mr. Yuan. Janob Yung Won. Bular bizning talabalar. Yaxshi. Ularning sizga savollari bor ekan. Muammo yo'q, javob beraman. Savol borlar, marhamat. Mr. Yuan. Sizga yurtimiz yoqdimi? Yes, ha, juda ham yoqdi. Ishingiz nimadan iborat? Men shu kompaniyaning mutaxassis menejeriman. Nazorat tizimini sifatli tahlil qilish meni vazifam. Mana bir necha oydirki olingan ma'lumotlarni tahlil qilyapmiz hamda tashkillashtirish tizimini takomillashtiryapmiz. Kompaniyamiz mahsuloti sifatini oshirishga bor kuchimizni sarflayapmiz. Rahmat. Bular esa Jahongir Tursunov, bizning kimyogar mutaxassisimiz. Ular haqida juda ko'p ma'lumotlarga egasiz. Jahongir, talabalarimizga korxonamiz, xodimlarimiz va qolaversa ular foydalanayotgan zamonaviy innovatsion texnologiyalar haqida ma'lumot bersangiz. Bugungi kunda majmuamizda 12 mingga yaqin kishi ishlayotgan bo'lsa, ularning 45%ini chet elliklar tashkil etadi. Qolganlari esa o'zimizni kadrlarimiz. Endi keyinroq sizlarga 19 ta mamlakatdan olinib kelinayotgan hozirda bizga kerak bo'ladigan uskunalar, jihozlar, innovatsion texnik liniyalar bilan bafurja tanishtiraman. Xullas bizning bo'lg'usi kadrlarimizdan yashiradigan sirimiz bo'lmagan va bo'lmaydi ham. Nodir, hozircha bizga ruxsat. Rahmat. Okay. Thank you, Mr. Yuan. Rahmat. Qani yuringlar. Bu yerda esa bizning nasos stansiyamiz joylashgan. O'sha rivoyatning oxirini aytib berarsendi. Xullas, son sanoqsiz qo'shin bilan bostirib kelgan ko'chmanchi qabila sardori qarasa, suvi osmonda itib tiniq ko'l bo'yida go'zal bir qiz unga ko'zida suv tutib turgan ekan. Bir ko'rishdayoq qizni sevib qolgan sardor urush-burishni ham unutibdi. U shartta tiz cho'kibdi-da, "Ey go'zal qiz, men seni sevib qoldim. Menga turmushga chiq" debdi. Yo'q. Xuddi shunday debdi. Keyin nima bo'pti? Keyinmi? Keyin ular uzoq vaqt baxtli hayot kechirishibdi. Xuddi bizga o'xshab-a? Gulnur, bilasizmi, haligi uydagilarga gapimiz ochgandek bo'ldim. Ular juda ham xursand bo'lishdi. Ayniqsa dadam qadimiy xivaga kelishi bir umr orzu qilganlar. Hozir uyimdagilar bezovta. Bu nima deganingiz? Gap otamda. 4 o'g'ildan keyin tug'ilgan qizman. Akalarimning barisi uyli joyli bo'lishdi. Otamning bo'lsa, meni uzoqqa uzatishga xohishlari yo'q. Yaxshi qiz mahallasidan uzoqqa ketmaydi deb, mahalladan chiqqan bir sovchiga ko'nishmoqchi. Tushunarli. Lekin qizi bor, nozi bor deyishadi. Biror yo'lni toparmiz. Siz otamni bilmaysiz. Ha, yaxshi. Boshqa. Ko'tarib ur. Ha, ha. Ha, yaxshi. Ko'tar, ko'tar. Ha, bos, bos. Bos. Ko'tar, ko'tar. Boshqa. Barakalla. Alloh yarog'i. Ho. Choy ichasmi? Ha, ichganda qanday?
Mana og'a. Baraka top. Ha, bos, bos. Bo'sh kelma. Ko'tar. Ko'tar. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Nodirmisan? Ha. Injenersan, ha? Shunday. Yaqinroq o'tir. Nega kelding? Haligi qizingiz qo'lini so'rab keldim. Meni qizimni qo'li ko'chada yotganmidi? Yo'q, men unday demoqchi emasman. Demoqchi edimki, qizingizda ko'nglim bor, shuning uchun sizni roziligingiz so'rab. Kurashga tushasan. Kurashga? Oh, Jumaniyoz bilan. Boshla. Dada nima qildi unga? Hech narsa qilmadi. Qattiq urdinglarmi? Yo'q. Qaytaga sinab ko'rdik. Endi qanday qilib zavodga boradi? Shu Jumaniyozni qo'li juda qattiq-da. Nima? Jumaniyoz urdimi? Lekin yaxshi bo'lay ekan. Oxirgacha turib berdi-ya. Bu yerga o'zim olib keldim. Shu shartmi dedi? Shart emas edi. Ikkinchi qavat. Traumatologiya. Bor? Baraqa. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Va alaykum assalom. Nodir aka shu yerdami? Ha, bizdan keyin kirasiz. Sizlar birinchi ayollarim. Men esa ikkinchisiman. Mohidil. Ha, siz kim bo'lasiz? Menmi? Men hamshira. O'tiring, hamshira bo'lsangiz. Qo'rqib ketdim. Bunga chidolmasdim lekin. Buncha sodda bo'lmasangiz, Gulnur. Aha. Hazillashdim. Bu Nodir akani singillari. Assalomu alaykum. Men Mohidilman. Nodir aka bilan birga ishlaymiz. Sayfiddin. 2 oydan keyin to'yimiz bo'ladi. Qochib ketmasin deb o'zim bilan olib yuribman. Yaxshimisiz? Yaxshimisiz? Yana qattiq hazil qilib bir bechoraning yuragini o'ynoq qildingmi? Hech qisi yo'q, ko'nikadi. Gulnur? Ha. Kiravering. Sizni navbatsiz o'tkazib yuboramiz. Aha, rahmat. Nima qilganing bu? Hazil-u. Qattiq urishdimi? Yo'q. Yumshoq urishdi. Ayab, ayab urishdi. Siz ham kelib Jumaniyoz bilan urishasizmi? Siz uchun urishdim. Ne kulas? Yana kulasiz.
Haliga siz gapiring. Yo, siz gapiring. Yo, o'z gapiring. Siz endi nima desangiz hammasini eshitaman. Bormisan do'stim? Yaxshimisan? Seni ko'radigan kun ham bor ekan-ku. Ishlayapsan. Qachon kelding? Shu yaqinda. Kecham o'zgarmabsan. O'tgan. Namchi odam ko'p bo'lmasa bu yerda. Ha, endi shu yerda ishlaydi-da hammasi. Ha, yaxshi. Nodir qani? Ha, Nodirmi? Uning xonasi 2-chi qavatda. U direktor o'rinbosari. Rostdanmi? Bo'lmasam-chi, o'rta. Buyur, xonasini ko'rsataman. Xursandman o'rtoq. Xo'sh, nima gaplar? Qisqasi, Koreyadan deportatsiya bo'ldim. Bir gapga ko'nmaydigan politsiyachi ushlab oldi. Endi Yevropaga ketmoqchiman. 3-4 oy bekorman. Shunga u bu ish bo'lsa ishlab turardim ermak uchun. Yaxshi. Ertaga ertalab kelsang, kichkina suhbat o'tkazamiz. Bo'ldi. Har qalay, bu imtihonlarning menga aloqasi yo'qdir. Bilasanmi? Bizda qoida hamma uchun barobar. Imtiyoz hech kimga berilmaydi. Esingda bo'lsa, imtiyoz taraqqiyotning dushmani degan shior bor edi. Aqling bo'lsa bor. O'qigansan. Hozir kallada bilim qoptim, o'rtoq. Sen menga ish ber. Koreyschani, inglizchani yaxshi bilaman. Bizda deyarli barcha mutaxassislar bu tillarni yaxshi bilishadi. Maqsading ish bermaslikmi? Maqsadim yaxshi xodim olish. Bo'pti. Men ish so'rab keldim, sen nos qildingmi? O'zim ham o'lib turganim yo'q, bu jaziramada ishlayman deb. Nima yana o'sha yerga borib cholu kampirlaringni tuvagini tozalamoqchimisan? Dunyo tor. O'shanda seni Koreyada ko'rganimda kiygan kiyimingdagi yozuvni o'qib, firmaning nomini aniqlab, manzilini topdim. Keyin esa keyin orqamdan borgansan. Ha. Tushunarli. O'zim ham hayron qolgandim, Ziqna xo'jayin qayerdan $500 mukofot berdi deb. Men hammasini bilaman. Xotining bilan ajrashganingni ham. Fe'l-atvorimiz to'g'ri kelmadi. Balki men birinchi muhabbatimni izlab kelgandirman. Endimi? Mohidilni unut. Uni yaqinda fotihasi bo'ldi. Men qara, sen yaxshisi kallingni bir joyga qo'y. Suhbatga kel. Qo'rqmay barcha savollarga javob ber. Ishga kir. Agar pulni o'ylayotgan bo'lsang, o'sha yerdagiga nisbatan bu yerda 3-4 baravar ko'p oylik olasan. 3 oylik kurs. Sinov muddati. Afsuski, chala savodli kurslarda o'qish yoshidan o'tganman. Hali meni ishga olmaganing uchun ko'p afsus chekasan. Yevropaga ketaman. Katta biznes qilaman. Boyib millioner bo'lib ketganimda. Keyin men oldimga kelib salomlashib ketasan. Shaxsiy vertolyotingda. Hayot men o'ylaganimdan ko'ra murakkabroq ekan. Aslida-ku hammasini o'zim chegallashtirdim. Do'stlarimdan xafa emasman.
Ular allaqachon hayotda o'z o'rinlarini topib olishdi. Faqat mengina bemaqsad tentirab yuraveribman. Qani endi vaqtni orqaga qaytarib bo'lsa. Alo. Qalaysan, Nodir? Ha, Usmon aka. Menga qara. Eshitaman. Oxirgi texni ham ishga tushiribsizlar. Aha. Demak, yaqin kunlarda zavod ochilishi marosimini o'tkazsak bo'lar ekan-da. Tayyorgarlik ko'raveringlar. Xo'p, tushundim. Bo'pti. Rahmat. Xo'p. Assalomu alaykum, Oydos bobo. Yaxshimisiz? Va alaykum. Yaxshi yuribsizmi? Charchamasdan. Xudoga shukr. O'tovni shu yerga tiklabsizda. Ust-yurt keng. U yeridan bu yeriga ko'chib yuraveramiz. Shu atrofdan o'tib ketayotgandim, sizni ko'rib ketay dedim. Rahmat bolam, rahmat. Sog' bo'l. O'zingiz ishlaring qalay? Kunu tun tinmay ishlayapsizlar. Biror natija bormi? Aytishadi-ku. Daryo tasib, dengiz to'lib, kanlar yeli mo'l bo'ladi. Sal azroq sabr eting, bul jer yeli zo'r bo'ladi. Ha, shunday. Albatta. Odis bobo, yangilikni eshitdingizmi? Barcha yangiliklarni sendan eshityapman-ku. Aytaver. Odamlar yangi uylarga ko'chib kirishyapti. Zavod ham bitib qoldi. Hoy bola, bu nima deganing? Odamlar issiq joyini tashlab, shu cho'lga kelib yashaydimi? Men sizni aldayotganim yo'q. To'g'risini aytayapman. Agar ishonmasangiz, ertaga kelib kompleksimizni bir ko'ring. Bu yerlar endi cho'l emas. Hamma narsa bor, hamma narsa yetarli. Bo'ldi. Xudo xohlasa boraman. Albatta boraman. Oydos bobo, omon bo'l bola. Xo'p, sog' bo'l. Bolam, ish qilib niyatingga yet. We'll be right back.
zal. Jahongir aka, rostdan ham bu buzingizmi? Ha, bizni uy, oshxona bu tomonda. Oshxona? Chiroyli ekan. Ha. Issiq suv ham bormi? Ha, bor. Rostdan ham bu bizni uyimizmi? Aldamayapsizmi? Bizniki, Roziya. Xohlasang orderni ko'rsatishim mumkin. Order? Ha. Voy. Televizorimiz sal kichiroq. Keyin kelishingga kattaroq televizor olib qo'yaman. Keyin kelishimga? Ha. Ungacha siz bu yerda maza qilib yashamoqchisiz-da, a? Qo'ysang-chi, Roziya. Yo'q. Bo'lmaydi. Men bugundan yo'q. Hozirdan? O. Shu yerda yashayman. O'zing bilasan. Mayli, Roziya. Mayli. Rahmat, Jahongir aka. И тот объект, который сегодня является именинником, объект, который со строительством которого Узбекистан получит мощный импульс в своём развитии. Промышленном развитии, индустриальном развитии, интеллектуальном развитии, потому что мы получаем самые, что ни есть, современные технологии, ноу-хау. Поэтому я считаю, сегодняшний день – это огромное событие, торжественная дата. И я от души поздравляю всех присутствующих здесь, прежде всего наших гостей, президента Республики Корея, всех руководителей и представителей компаний, и тех, кто находится здесь, и тех, кто находится сегодня в Каракалпаке. От всей души поздравляю вас с этим торжественным днем и считаю, что этот день останется в истории.